Gulnora va Lola Karimovaning qizlari bobosi qabrini ziyorat qildi. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning nabiralari Imon, Gulnora Karimovaning qizi va Maryam, Lola Karimova Tillayevaning qizi bobosining qabrini ziyorat qilish uchun Samarqandga bordi. Bu haqda ular Instagramdagi sahifalarida yozib qoldirgan. Samarqand men uchun alohida shahar. U tarix, madaniyat, san'at, an'analarga boy. O'zim uchun uzoq va mashaqqatli vaqtlardan so'ng Samarqandga ilk bor kelganimda shu zahotiyoq bu yerning o'ziga xos muhitiga oshiq bo'ldim. Bobom menga bu go'zal shahar, o'zi ulg'aygan go'zal yerlar haqida har kuni registondan o'tib maktabga qanday borgani haqida gapirib berardi. U tarixga juda qiziqardi va men u kabi tafsilotlarga xotirlab qoladigan odamni hech qachon uchratmaganman. U bilardi va bilim almashdi. Ishni yaxshi ko'rardi. Eng muhimi, uni tinglash har doim qiziqarli edi. Har safar O'zbekistonga kelganimda bu yerga qaytaman. Bu yerda o'zimni xavfsiz va iliq his qilaman. Samarqand ko'chalari bo'ylab sayr qilsam, uning kichkinaligi qanday bo'lganini doimo tasavvur qilaman va uning barcha hikoyalarini eslayman, degan Imon Karimova. Lola Tillayevaning qizi Maryam esa hayajonda ekanini yashirmagan holda o'z hissiyotlari bilan qanday o'rtoqlashishga ham qiynalayotganini aytib o'tgan. Ko'pdan beri Samarqandga kelishni, bobomni ko'rishni orzu qilardim. U eng g'amxo'r bobo edi va men uni hozir juda sog'indim. Men uchun bu sayohat katta ahamiyatga ega, chunki 1-2 haftadan keyin bobomning tug'ilgan kuni bo'lishi kerak edi. Ilk bor uni ziyorat qilish va Imon bilan birga gul qo'yish imkoniga ega bo'lganimdan minnatdorman. Maqbarada uning quvvati va borligi juda kuchli seziladi. Maqbaraning o'zi UNESCO merosi ro'yxatiga kiritilgan qadimiy Hazrati Xizr masjidi majmuasida joylashgan. Masjid haqida birinchi eslatma arablarning Sotni bosib olish davriga 8-chi asr boshlariga tegishli. Kirish qismidagi marmar plitaga bu muqaddas dargoh O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti, buyuk davlat va siyosat arbobi, o'zbek xalqining aziz va suyukli farzandi Islom Abdug'aniyevich Karimovning mangu maskanidir, deb yozilgan, deya o'z fikrlari bilan o'rtoqlashgan Maryam Tillayeva. Avvalroq Islom Karimovning ikki qiz nabirasi 8 yil deganda ilk bor uchrashgani haqida xabar berilgan edi. Xabaringiz bor, 2013 yilda Gulnora Karimova va uning aloqador shirkatlar bilan bog'liq muammolar boshlangandan so'ng Gulnora Karimova va uning qizi hech qayerda ko'rinish bermadi. Hatto prezident Islom Karimovning dafn marosimi ham ularsiz o'tdi. Xalqaro darajadagi qabul marosimida oila nomidan Islom Karimovning rafiqasi Tatyana Karimova va qizi Lola Karimova ishtirok etdi. Birinchi prezident Islom Karimovning o'limidan 1 yil o'tib, Imon Karimova ham oila a'zosi sifatida 31 avgust kuni Oqsaroy majmuasida o'tkazilgan xotira marosimida xolasi Lola Karimova Tillayeva bilan ishtirok etdi. Uning akasi Islom Karimov esa onasi hibslangandan keyin Toshkentda ko'rinish bermagan. 2018 yilning oktyabr oyiga kelib Imon Karimova ijtimoiy tarmoqlar orqali "Xolangiz bilan aloqangiz bormi?" deya yo'llangan savolga qo'l siltab javob berib, munosabatlari uzilganini oshkor qilgan edi. 2016 yilda Gulnora Karimovaning o'g'li Islom Karimov BBC'ga bergan intervyusida onasi va xolasining munosabatlari hali ancha yillar avval buzilganini aytib, bunda bobosini ayblagandi. Oyim va singlisi orasida yoshliklaridan normal munosabatlar bo'lib kelgan. Yagona muammo shuki, men bunda ko'proq bobomni ayblayman. Chunki oyim matematika maktabini 6 medal bilan bitirgan. Bobomning izidan borgan. Oyim sport bilan shug'ullangan, qora kamar olgan, o'z karyerasini qurishni boshlagan. U nima qilsa, xolam buni takrorlashni istagan. Lekin nega o'ylaymanki, sababi bobom butun umr xolamga gapirgan. Nega opangga o'xshamaysan? Nega mana buni qila olmaysan? Nega yaxshi o'qimaysan? Nega u bo'la olmaysan? Men o'z qizlaringga bunday munosabat qilish noto'g'ri deb bilaman. Shuning uchun bu uning aybi deb o'ylayman. Lekin fakt shuki, bu unga ta'sir qilgan. Xolam butun umr buni eshitgani uchun unda kompleks paydo bo'lgan. Mana hozir jamg'arma tuzilibdi. Mamlakatda hamma biladiki, bizda jamg'arma allaqachon bor edi.
jurnal ham bor edi. U ham jurnal chiqaryapti. Buni isbotlashga ham hojat yo'q. Butun umr o'zaro poyga bo'lgan. Xolam ham nimalargadir qodir ekanini ko'rsatishga intilgan. O'ylashimcha nafrat shunday paydo bo'lgan. Chunki xolam baribir oyim darajasiga chiqa olmagan. Bular keyin gapirib jismoniy muammoga aylangan. Boshida bu faqat hissiyotlar darajasida bo'lgan bo'lsa, hozir bu hayotimizda aks etyapti. Bu adovat tufayli oilalar barbod bo'lyapti, degan edi kichik Islom Karimov. Gulnora Karimova hibslangach, uning o'g'li va qizi Londonga ko'chib o'tdi. Bu orada Imon bir necha bor O'zbekistonga keldi. 2020-yilda buvisi Tatyana Karimova bilan ham uchrashib, bobosining Oqsaroy qarorgohida kabinetida bo'ldi. Islom esa O'zbekistonga qadam bosmadi va Londonda uylandi. Kuni kecha u farzandli bo'lganini e'lon qildi. 50 yoshni qarshilash arafasida turgan Gulnora Karimova esa hamon qamoqda qolmoqda. 2016-yildan keyin Lola Karimova turmush o'rtog'i va farzandlari bilan AQShga ko'chib o'tdi. U AQShda turib "Sen yolg'iz emassan" xayriya jamg'armasi va Islom Karimov nomidagi Respublika jamoat fondini yuritmoqda. Shuningdek, The Harmonies attorlik mollari brendiga ham asos solgan. Lola Karimovaning qizi Maryam Tillayeva o'tgan yilning o'rtalaridan boshlab jamoatchilik og'ziga tushgan. U rossiyalik bloger Amiran Sardarovga turmushga chiqdi. Ayni vaqtda Moskvaga ko'chib o'tgan. Bundan bir necha oy avval ijtimoiy tarmoqlarda uning nomaqbul ko'rinishdagi surati paydo bo'ldi. Buni jamoatchilik faollari bobosining xotirasiga hurmatsizlik sifatida baholadi. Lola Karimova esa qizining xatti-harakatlarini Islom Karimovning prezidentlik faoliyati va g'oyalari bilan bog'lamaslikni so'radi. Nabira kuyov Amiran Sardarovning ma'lum qilishicha, ayni vaqtda qaynota qaynonasi ular bilan aloqani uzgan. Ular Maryamning kuyov borasidagi tanloviga bosh-boshidan qarshi chiqqan. Biz tez orada yana birga bo'lamiz. Imon Karimov va onasi Gulnora va bobosini esladi. Islom Karimovning nabirasi Imon Karimova Instagram sahifasida bobosi va onasi Gulnora Karimovani yodga oldi. Bu kun menga bolaligimni eslatadi. Hammamiz birga baxtli bo'lgan kunlardan juda iliq xotiralar. Afsuski, bobom endi oramizda yo'q, onam ham yo'q. Lekin men bilaman va ishonamanki, biz tez orada yana birga bo'lamiz. Oldingidek oilamiz bilan baxtli bo'lamiz. Sizlar bilan hali e'lon qilmagan suratlarni baham ko'rmoqchiman. Suratlarning ko'pi menda yo'q, ammo qo'limda bo'lgan suratlarni ko'rsataman va bu bilan o'zimni xursand qilaman. Imon Karimova. Gulnora Karimova o'z vaqtida egallagan aytilayotgan bino masalasida sud jarayoni bo'lib o'tdi. 17-yanvar kuni Toshkent shahar ma'muriy sudida Gulnora Karimova o'z vaqtida egallagan aytilgan bino masalasida sud jarayoni bo'lib o'tdi. Gulnora Karimova nomi ushbu sudda nega tilga olingani to'g'risida batafsil keyinroq ma'lumot beriladi.